o'sha javobni beramiz yana. Oxirigacha javob beramiz. Soliyiga, yeb ichishiga, yuvoshligiga javob beramiz. Beriladi. Mana u 4-chi tug'ishimi, 2-chi tug'ishi deb javob berilmaydi. To'g'ri, mana hozir. Endi Xudo xolasa yaqinda yana nima qilamiz, aka? Shuncha mana xarajat qildik, shuncha pul topdik. Aka, endi sekin-sekin aka xayrini qilamiz. Nima bo'ladi? Ko'proq olib kelinib yana ham ozatiladi. Yana ham ozatirishga bunday narsa bo'lyapti. Xudo xolasa Shomurodni bilani. Hozir shundoq ham agar mashi bo'yi bilan bitta ochopatga tushsa 20 deydi buni. Aka, 1.35 bo'yi mana. Tishi chiqmagan. Bo'zak yo'q. Mana u, mana u novos bolasi mana. Mana ushlab butilkaga ushlab ko'ramiz. 3 litrli bonka, mana shu mana. Quyuqligini ham ko'ryapsizlar. Quyuqligi ham aniq ko'rinsa kerak. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh Shohbegimda biz sotiladigan 4 ta sigirimiz, sigirlar bor, shularni narx-navosini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib bo'linglar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga, shanba sanamiz 17 avgust 2024 yil. Manzil Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Uzoq yaqinda telefonlashib kelasizlar, Xudo xolasa kelaman deganlarga lakasi tashlab beriladi. Olaman deganlarga 5 kishiga uylar yetkazib beriladi. Telefon qilasizlar, 4 ta. Ola sigir shixozlarga 2 ta ola. Keyin mundaqa kashdan svetda shvetka tortadigan sigir olaman deganlarga chiroqligidan, Xudo xolasa yoshlaridan, sut ko'plaridan, eng muhimi arzon sinaqda ishonchli sigir olaman deganlarga shu nomlarga telefon qilasizlar, Xudo xolasa arzon qilib uylaringizga 5 kishiga yetkazib beriladi. 33-894-84-84 shu tepadagi nomerga telefon qilsanglar ham, Telegram, WhatsAppdan yozsanglar ham Xudo xolasa javob beriladi, doim bo'ladi. Shomurodlar xonadoni kelganmiz, xormi Shomurod? Assalomu alaykum. Alaykum assalom, yaxshisiz, sizlar yaxshimi? Tanjon sog'mi? Mollarni bir-biridan go'zal, sifatlilar ekan. Ha, yaxshi kelyapti. Sifatlilar, yoshlari. Yoshlar, bo'zaklari bor bugun. Bo'zaklari bor. Chiqmagan 2 ta bo'zak bor. Hali yosh bo'lib turib, yondagi bolasi boridan ko'chadi deganlar, ko'chatida. Bo'sh yurib 9 ta beradi yoni bor. Bo'sh yurib bolasi bo'sh yurib 9 ta, 8 ta o'lchadi. O'shnaqasi bor aka. Boshlardi emasmi? Mollarni Xudo xolasa bugun birma-bir ko'rsatamiz. Men kelasiz shvetga tortgan ko'rsatdinglar. Xudo xolasa baraka topadigan ekan. Talabdan rahmat eshitdik. Xudo xolasa. Kim bo'lsa baraka topsin. Baraka topsin. To'g'rimi zo'r? To'g'ri. Baraka topsin. To'g'ri. Eng zo'ri barakada. Barakada. Xudo xolasa arzon borsin-a. Arzon borib uylaringizga borganda xursand bo'lib sog'ib ichadigan sigirlar kelibdi. Telefon qilaverasizlar. Hammasini ma'lumotlarini so'rab ko'rsatib, yuritishlarini ko'rsatamiz yo'q bilmayman. O'zingizchimiz sarroq. Sog'ib beramiz lekin muhimi. Sog'ib beramiz. Ha, men hozir aka marhamatga ketib ketishim kerak zo'r aka. Aha. Marhamat debdi. Hojonani qicha qiynalyapti ekan. 3 ta sigiri bor ekan. Hech narsasi qolmayapti. Shunga men chiqib ketishim kerak tezroq. Yetalamaymiz Zohid aka. Tezroq. Sog'ib beramiz. Siz ko'rdingiz mollarni hozir yetalamaqada joylar. Mana yurishlarini ko'rishlar zo'r. Yurishlarini nima, bunaqada Zohid aka. Borganda ko'raveradi. Ko'rilaveradi. Ko'rilaveradi aka. Hozir bugun bir marta uzrini so'rayman men. Yetalamaymiz. Xudo xolasa, ana o'zi ko'rinib turibdi mollar zo'r. Ha, tugatamiz, ko'rsatamiz. O'sha javobni beramiz yana. Oxirigacha javob beramiz. Soliyiga, yeb ichishiga, yuvoshligiga javob beramiz. Beriladi. Mana aka, birinchisidan boshlab. Hozir erta bilanda boshlaganmiz. 7 dan o'tdi. 8 bo'lgan yo'q lekin. Ha, 8 bo'lgan. 7 dan o'tdi. Bir mahalliga sutlarni sog'ib beramiz. Rost mana shu vaqtida kel. Bir mahalliga sutini sog'ib beramiz hozir. Xudo xolasa. Aka, xunajin. Xo'sh, bolasi xunajin, o'zi ham xunajinni olaman deganlarga o'zi ham xunajin ko'rinishlari. Mo'ldi, bo'ydorligi eng bo'ydori shu ko'rdingizlar. Bo'yi 1.35 atrofida chiqsa kerak. Bo'yi baland lekin. Bo'yi baland. Bolasini ham bo'yi baland bo'ladi ekan. Bola ham chiroqroq bergani. Tirchilikda bo'y janoblar. Katta popdancha. Qiziqishga. Chini ko'rib qo'yamiz. Hammasini chilang. Mana, boqaring. Qani, hop. Kutganmi deylar? Boqaring. Ye, abos, ye. Bo'zak. Hali beri yorishga ham harakat qilmayapti. Yo'q, hali bor aka, hali. Menimcha 1-2 oy bor shekilli. Shuni aytamanda, zo'qdi. 1-2 oy bor shekilli yorishga. Shuni aytamanki, mana u 4-chi tug'ishimi, 2-chi tug'ishi deb javob berilmaydi. To'g'ri, mana hozir. Mana bitta misol aka, doimgi gapimizga misol. Mana hali kuretishni uringan ham yo'q, o'sha mana u yonda bolasi bor. Bu
oyiga hisoblanganda 20 oylik bo'lmagan ham bo'lsa kerak. Yo'q, bu bo'zak. Oyiga hisoblanganda 20 oylik bo'lmagan hali. Nima o'sadi? O'sadi, bo'ydor ekan. Ko'chat deganlar ko'chat. Birinchi bolasi kuragi yo'q, endi qachon chiqadi bilmadik-ku, lekin hali bir chiqishga hali vaqt bor shekilli. Bir xilda turibdi tishlar hali. Endi qarang zo'xta aka. Mashimol ikkinchisida 2 kurak bo'ladi. Shunaqa bo'lishi mumkin, to'g'ri, ha. Bo'ladi, ikkinchisi shunday bo'ladi, chunki hali yorgan ham yo'q. Yorgan ham yo'q, ha. Endi sekin yorguncha, to'q qochib bo'lguncha bitta yorib chiqar, ikkinchisida tug'adi ikkinchisida. Nohlasa, ikki kuralikda tug'adi? Shuning uchun uchinchi tug'ish, ikkinchi tug'ish deb javob berish noto'g'ri. Deja qiyinroq. Balki 8 kuralik bo'libdi, birinchi tug'ishi ham mumkin. Hozir ola bor o'tdi aka. Ha. Ola sigir bor. Ha. Bolasini olib keldim billa. Ha. Oldingi bolasini ham. Mana o'zi olibdi, uchinchisi ekan. Aha. Uchinchisi ekan. Ko'rsataman. Ko'rsatamiz. Kelin shukurlar aka. Ha? Sut. Salom. Sut. Yaxshimi? Assalomu alaykum. Shukurlar aka, sizlarga salom. Sut 10 ta. 10 ta? Ham qaring. Siz buzmagan sutni qaring. 10 ta. 10 ta aka, olishaversin 10 taga. Nechta yeb? 8 taga beraversin. Yo, 10 taga olishaversin. 8 taga beraversin. Kamroq qilib. Yo, endi aka, biz o'lchadik. Bu endi buni ichida o'zim aytayapman-ku, buni ichida bola bor aka. Bolasi necha kunlik? Bolasi 15 kunlik bo'ldi. Shatoq. Kindigi turib tikanmi? Ha. Mana kindigi. Kindigi turib tikanmi? Ammo bo'ydor bo'lar ekan. Bolasi bo'yi bo'ydor, enasi ham chiroyliq. Enaga o'xshaydi. Enaga olmant ay olma tushadi. Aka, shu yo'qmi? Yo'qchi. Kuragi yo'q, bo'zak olaman, yoshini olaman deganlar. 10 litr suti bor. Shu kamroq hisoblaysiz, lekin bo'yi bo'ydorligi. Bo'yi 1.35 chiqadi, ha? Orqasi 1.35 dan o'tadi xudo. Baland lekin, bo'yi baland. Sifatlik, yoshi ham yosh, ko'chat olaman deganga ma'qul keladigan. Video olayotganingizda mollarni egalari mana oldida tursa, molni bilishib olaveradi. Shunga qarab. Mana, bo'qaring. Bo'yni qaring. Bo'y beryaptimi? Beryapti. Bo'zay hali. Ha, hali. Oraga siz ko'rmay qoldingiz-da tishini. Sizni kuydiradigan edi. Unda qolsa yosh yosh, sifati zo'r. Ko'chat, bolasi ham o'ziga o'xshagan bo'ydor mol bo'ladi ekan, sigir bo'ladi ekan. Hal shaqqi kichkina, hal rasa 2-3 ta tuqqanda ham bu shaqqi o'sadigan shaqqi o'xshamayapti, to'g'risi. O'sadigan shaqq emas. Bitta odam olsa 10 yil mol olmaydi. Xohlasa puli necha pul? Qani puli necha litr? Aka, bomba. Bugun aka, bugun 500 ming arzon aytaman. Xohlasa? Nima yer? Arzon kelgan. Arzon kelgan. Aka, 18 emas. To'g'ring, 18 ham biz. 17 yarim. Kam bor. Bo'ldi, bundan so'ramang. So'ramang, mana bu aka, bunaqa bo'y, mana bu qarang, mana to'xtaga, mana bo'yim 1.76 aka, mana. Aka, 1.76 lik odamni oldi turibdi. 17 million 500 ming so'm kami. 1.5 million desa kami bor. Dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. Dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. Bo'yli bo'ydor. Bo'yin lekin zo'r. Shetiga 17 desa bo'ladi. Yo'q, aka, yo'q, unaqa emas, yo'qda aka. Nimaga siz? Aka, hozir lekin bugun yarashardi menga, nima desiz? Yo'q. Bitta narsa, bozordan kun haftada. Qanaqa keling? Oman, mol. Arzon deb qo'ymanglar, o'tib kamini kelishlardi. Kamini kelishlardi. Bo'zingni tayini. Bo'ydorligi zo'r, katta mol. Qayga borsa ham ancha-muncha moldan bo'ydan ustun bo'lsa bo'ladiki, kam bo'lib qolmaydi bo'y. Bo'zalligi haqiqatda bo'zak. Aytayapman. Yo, oyiga hisoblaganda endi 20 oyda atrofida hisoblaveradi-da, o'sha atrofda. Endi oyi 20 oyga bormagan bo'lsa ham mumkin. Oyini bilmaymiz-ku, lekin endi taxminni qildi. Endi hali yoshiga aytsa ko'pchilik tushunmaydi-da. Shuncha oyma-oy hisoblaganda. Endi kalla. Yosh hali. Qovoqni qarang, qovoqli mo. Bu tug'ilib-oq qochgan ekanda, o'zini vashtan desa bo'ladi. Shunaqa desa bo'ladi, lekin o'sibdi maladiz. O'sganiga qoyil. Xohlasa, aloqa ochib qo'yasizlar, molni bo'ydorligi zo'r. Ko'rinishi, ko'rdingizlar, sifatli. Bolasi ham dadi. Bolasi ham enasiga o'xshagan kuchli, bo'ydor. Bu uzun gazini qarang. Bu bo'ydor bo'ladi. Enasi ham shu parodasi shved buniki. Hasha, hasha kimo, hasha kimo olmas. Bitta ma'qul o'tishingizni so'rayman, bitta ma'qul o'ting. Mana, kallan qarang. Mol kuchli, yo'stamasin. Katta mol. Katta mol. Bolasini o'z 15 ming. Kamini kelishlar, telefon qilaversin. Navbat endi. Endi ham navbat endi ikkinchi sigirga. Mana o'sigir. U ham shved ishqibozlarga. Hozirgina bo'yi pastrog'i. Ha, endi ham 1.35. Ha, buni bo'yi 1.25 da. Sharoitga qarab yuratyapsiz. Bozorni ko'tarilsa katta mol olib keladi. YouTube olmasam kichik bir zal. Bolasi uni qo'lga tekkanini olib kelasiz. Ha, men Nortoy bilan bozorga chiqsam,
Bunga nasib boshqa mol, menga nasib boshqa mol-da. To'g'ri. Endi ola olsa men qora olib beraman, shunday. Lekin kim olsa men zag'aladigan. Ha, bo'ydivordan deganlarga ayiradigan haqiqatda. Mol qayerga borsa arzidigan. Kerak bo'lsa mashq ko'rinishda mol Rossiyadan kelyapti. Ha, qarang. Endi nech pul keladigan aytmaydi, kelyapti. Navbat endi. Mana shu yerda qarang. Xo'sh, bu endi bu ham shved. Shu qora shvedlardan bolasi ham xunajin ekan buni ham. Buniki necha kunlik bo'lasi? 20 kunlik. 20 kunlik bo'lgan. Bu ham chiroyli etvoshi zo'r ekan buni ham. Buni ham ko'rib pey. Ichini ko'rib pey-lar buni. Ko'rib pey-lar buni. Qo'qaray. Nechta ekan buni ishi? He, aka dahshat nechta o'sin. 8 kurak bo'lmapti endi bo'ladi. Endi yetyapti. 8-inchilardan ko'ryapsizlar kichkinaroq. Demak, hali u yana o'sadi hozimas. Ha. Tishi o'sgandan keyin yetadi. Bor, bilmaymiz, sen qancha vaqtdan keyin o'sadi. Albatta 8 kilo bo'lmagan. Bo'yi 1.25 bilan 1.30 atrof chiqadigan, 1.25 dan oshiqroq. Bolasi Zohirjon rosa xo'jali edi. Xo'jali bobagan, ha. Chiroyli ekan lekin pichimi. Molni pichimi zo'r ekan, bilmaymi? Bu ikkinchi bolasi hisoblanadimi, men taxmin qilmasam? 3mi? 3. Aka 3 bu. 3. Egasi 3 degan. 3 aka. Biz 2 deyalmaymiz. Üçüncü bolası. Orana açış yeri zoktu. Nihalese üçüncü bolası, bolası hunacın özü. Sütü çi bunu? Sütü, ake bunu ki, sütü, ben bir mahal saldım halası da bunu. Ha. Ta, keçki payet, 4 litre süt verdi. Keçki payet. Egesi sokma. Ha. 4 litre süt verdi. Sakiste, 9'da 8'de yalış olsun. 8'de evveli orada. Yalış olsun. 8 tane avda sütü var, bolası 3. Kürek 8 kürek bulmayan 7 başı zor, sıfatı hem zor, çırağlama olaman da geldi. Bu ya, lakin hazır yenge cübbe olaman da geldi. Rasa par, 2 de ola, 2 de süvet par. Pulu çi pulu? Pulu ake, ben bomba. Ne çi pul? İşte de çi. Portla atlasın. Ha, Buni ham so'ramaysiz, o'zim tushib aytaman, o'zim tushib aytaman. 16.5 chekan. 16.5 chekan bu. Chekan. 16 million 500 ming so'm kam bor, kamini kelishlarda telefon qilarasizlar. Zo'r. Ko'r, yaxshimi aka? Biz biz uxlamayapmiz, lekin deb uyg'onish kerak emas lekin deb. 16.5 chekan. Kecha yo boshim yomonroq deganmi deyman. Men ali nima deydi, zoqdagi. Endi xudo xolasa yaqinda yana nima qilamiz aka? Shuncha mana xarajat qildik, shuncha pul topdik. Aka, endi sekin-sekin aka xayrini qilamiz. Bunday bo'ladi, ko'proq olib kelinib, ha, yana ham ozaytiriladi. Ha, yana ham ozaytirishga bunday narsa bo'lyapti, xolasi Shomurodni bilani. Hoz shundoq ham og'iz qo'yib turdi ekan. Endi ko'proq olib kelib turib oldi. Yana ham ozaytirishga harakat qilinadi. Endi iloji boricha, iloji boricha. Bittamandami? Iloji boricha. Bittaman aka. Ali bularni mana YouTube'ga chiqarayotganlar biladi zo'xdagi. 4 ta molni, 5 ta molni chiqarib qo'yish oson emas. Buni tayda ashuncha mehnat. Keyin bunday bo'lar ekanda, mana keyinda dehqonlardan ko'p savdogarlar turar ekanda, shomroq xinaqmalar keldi-ku-da. Xudo xolasa. Telefon qilarasizlar, 16 million 500 ming so'm kam bor. 16 million 500 ming. Kamini kelishlardi, xudo xolasa. Hozir men 500 ming, 500 ming. Mana uni 18 O'zi 18.5lik bor. Men agar mashi bo'yi bilan bitta ochopatga tushsa 20 deydi buni. Aka, 1.35 bo'yi mana. Tishi chiqmagan. Bo'zak, ammo bo'zakligi javob. Uni yoshli yo'z ko'rib turibdi. 500 ming, 1 million tushib aytayapman. Men uni 17 demadim, 16.5 dedim, jitsa kam bor. Xudo xolasa jitsa kamaytirib olib beramiz. Xudo xolasa. Bu osh hammas. 33lik 894 84 84 ga telefon qilib olasizlar. Xudo xolasa, aytilayotgan narxlar ichida dastakalar har bittasida vodiy bo'ylab bor. Kelishilsa O'zbekiston bo'ylab ilojini qilinadi. Jo'natib yuborish iloji bor. Telefon qilib olasizlar. Ikkalasi rasa par shvetligi ham, sifati ham, yoshi ham yoshi kelasi. Navbat endi Ola Paroda ishqovozlarga. Ola Parodani bolasi bunaqa bomba odam. Molli bor, bu ham zo'r ekan-a. Ola Paroda ishqovozlarga bu ham chiroyli. Mana mashin mol zo'qdagi bolasi bo'sh yurib, telefonni olib kelib 8 ta deydi. Shveryapti. Bo'sh yurib. Kecha bayladim mana. Bolasi kindigi turibdi-ku buni ham. Ha, bu kindigini qo'ying, bu yurishda ham bilmaydi. Dijigani? Yota olmayapti o'zini tashavori. Dijigani ancha. Kindigi turibdi. Ona yo'g'on berdi bolani. Ha, bolani zo'r berdi. Endi men sizga bolani dadil bergan. Bolasini ko'rsatamiz ortaga. O'zimiz mesni olib paradolardan, lekin chiroyliq bo'yi buniki ham 1.25. 1.25 dan ozgina oshiq bo'lishi mumkin, 1.25 dan atrofida plus minus bor. Minus yo'q bo'lsa kerak, plus bo'lsa kerak. Lekin yosh bor. Mana zoqdagi, mana shu 3-chi bola mana. Mana u, mana uning ovoz bolasi mana. Shuni oldingi bolasi mana. Mundan oldingi bolasi mana. Shu vaqtda bolani. Ha? Mana mashin bilan
Bu kaldı bu. Bunu alamadım doğrusu. Bana Novos kani. 12 kıldım vermedi. Bu baktı. Balasını, Novos'unu. Ha. Bunu uzun 12 kıldım vermedi. Onu abba aldı Novos'unu. Abba aldı. Ben onu aldım gibi balası zaptı. Ha bunu aldım. Lekin bolan yaxşı bakadı ki yok ki bu yurttaşlar bolanı zor ham beradi ekende. Zor bir. Novos'un bu. Xunacı ne bu? Xunacı. Bu da haqiqiyyəli sütun alış. Olmaz. Nəmə Zahidcan molla dəmləngən yox. Hə, keçbəyə sağılgən. Keçbəyə sağılgən, hə? Az bir məxəl haqiqi sütun. Azam ləkin cəhənəqə 8 bu vərgən yox. Hə, sağ ol, 7-dən 10-dən tuttu. Şunaqa 7-dən 10-dən tuttu ama. Nəxiləsə? 7-20 tuttu. 7-20 tuttu mənə. Bunu hem görünüşler zor. Çişini görüp beğenmişsin şu an bunu? Görüyoruz. Sütü 8 sebebi yap değildi. Bu lanse takide yürüp. Yerin doğru gibi bunu ikiye yapıyorken. Ben çişini görüp vereyim. Aç orayı. Zor çişini. Zor. Bu kadar zor. Bu kadar zor. Bola boş yürüptü ben. O sütü karayım. Hayda bolası boş yürüp bir yan sütü ben. Bana. İddiler ikiliydi. Bolası hayda boş yürüp. Bolasın körasın. Bizler oza şamrat. Ona boşurup bu. Bu kanalala oza sütüyün alışı diyelim. Ona süt köp hesablanadı. Ola derdi. Sütü yaşı verirdi. Süt köp de yani. Özünü hesabıdan köprağı verip belki o genelde. Bir tane koy verip dursa zahteki. Ana onta verin. Verir orada da olası. Çünkü ilme gelsiz. Bana o tüyüp sakiste veri yaptı. Bula ne iş bul? Bula ne işleri için? Bula ake. Bunu ake bu cıca kımmat rol. Ne iş bul? Yakarak ayet olayım da. Kaymağı iki, zahteki kaymağı iki de köseye bora yapacağım. Kaymağı ayam gibi mi? Bu olan mal zor, yuvaş değil mi? Hemen siyem şuna kay. Zahteki mukali. Mukali. Bununla niye yok? Yani gitti hatta. Şimdi ölçüde hamasına. Ne iş bul? Bu ne işler için? Ne iş bul dediğimiz? Zahteki 17 çeken bu. 17? Bu ne? 16 yarım dedi. 16 yarım değildi. Normal hareket. 500 bin, ikimiz 250'den düşer. Hadi onu çıksın. 16 yarım. 16 yarımdan talep alıyor aslında, gelişler. Biri şivet bozsa, biri ola para oda. İki lastiğin bolları bırakıl, değerli sütler yiyen bak. Bunu özeldi kaniye, zaptaki mi? Çıralı yiyin kaniye, bunu tutar. Ayyadı, cüple olamadı yenge, ola küşlüymekin, şivet küşlüymekin de gelirge. Rasalı yiyin kaniye, ben de söyle. Praktikadagi ko'rinish menimcha asha ma'qul keladi. Ha? Aloqa chiqmasla xudohlasa arzon qilib beriladi. Navbat endi narxinga jublab olaman. Ikkita yoshi kerak edi deganlarga shunaqa yoshidagi yosh chokar hisoblanadi bu. Chokar. Chokar. Yoshingizda chokar. Yanam bitta qisir chokar qisir sodim bor bo'lardi-da bizda. Ha. Ashuni ustini ichganmiz biz. Chokar. Esimdan chiqib chokarni ko'rsam, ashu esimga tushadi. Ashu ichiram. Haligini almashtirganda. Ha. Men bir yangi tukkan opke beriydi dedem. Almaştırgende. Almaştırgende biz ahvalımız sata opoge. Evet. Süt almaştırgende. Haa. Atıralıyla böyle bir çikin topoge. Giyin çökerdi bol topke gende. Sata orgenalarda kaytan opke gende. Yangi tukkan opke beriye ben oğlum geldik. Az nasıl çökerdeki mağul gende kendi. Yeni onda hemen çöker mehtem olsun bizim süt almaştırgende. Almaştırgende. Yeni kanıdır kısılatayım bulsa geldi çökerdi. Lekin bu yan bilişimçi maşinaki parodalarım eskitten bora. Ha? Çökerlerim eskitten bor. Sonuçta hazır yangi şirketin parodalardan anceli olurak payda bugün. Ya, anam gari. Bözay bu yan. Bu yan şu. Bözay çeke. Bu yan şu da tuğulup az yine sütten çıkan da yankin sekin yine yani tuğuş hakkıları bugün yankin. İşi zor. Sütü zor. Boyu bir gün işte tuğul çıkardı. Bolası bunu kem hunacın ha? Bolası hunacın. Hoş, birinci bolası, yaşıdan da gelirge köçet, köçetden olaman da gelirge yaş. Yaş köçet, yaş köçet de gelirge, makul pül oradı gen. Pül arzana. Pül arzana. Sütü çi sütü? Sütü 5 litre. Bir yaptı gene. Ha, 5 litre bir yap. Bir yap. 5 litre süt, ama tütüleri çıralı gen. Kimge 5 litre süt yeter? Ha, Rozal Bob. Kimge 5 litre süt gerek? Daha olası, pül yaşın geliş he? En kızıqı binakalarda her doğrunu sonra gelirler. Rasta köp doğrusu kette mal çıkarmasından kiçin ağının köşetinde gelirler. Ya da olası makul keledi gün. Haa, kolakken bu da yaptı yok. Mayı zaten şuna buldu. Belki ha. 20 ayın tepası da bobketi yaptı. Şomurol, pasiyon gibi ağları. İşte. Yani her doğru bunlardaki köpten maya ki. Yok, ikkita mol olgan qayda mı, bitta olgan qayda. Ikkita mol bo'lsa, yonida bittadan bo'ladi, to'rtta mol bo'ladi. Uning barakasi ham boshqacha bo'ladi. Bular nechi bo'ladi? Aka, puli.
Bular hadi. 14 million so'm kam bor, bolasi yonidagi naqa. Nima bor 14 ga qissa savdo sotyapti odamlar. Bo'zak. Yo'q, kelajagi bor, xudo xolasa. Lekin voy, voy bolani qarab aytibdi. Gap, gap tashama deyapti. Bolasi ham dadir, kindigi turibdi. Ha. Aloqa qayta ko'rasizlar. Sut zoxtaga sut borda 4-5 litr. 5 litr bora. Zato yonida bolasi bor. 14 million so'm. Dastlabkasi bor, vodiy bo'yida. Ko'rdingiz, tishi yo'q. Tishi yo'q. Bo'zak ekan. Bo'qaring. Ani bo'zakni ham boshida bo'zakni ham ko'rsatdim, bo'qaring. Aka, buni bitta hosilini olib qo'yingiz. Ha, tutay, chiroyli ekan. Tutaydi, qo'ying, hosilda oling-da, bitta yelindi taydan ko'rsatib. Yelindi oligi ham zo'rmon, lekin. Endi aka, endi zarni ko'rsating. Bozor bor. Zarni ko'rsating. 14 kamir bor, ayi. Hozir ekan. Qatta bor aka. Alg'o, dalg'o zamonda. 14 ga qatta bor. Nihoyasi arzon qilib berdi. Yana kami bor. Yana kami bor. Endi nima qilamiz? Endi acha yetalanmaymiz. Ha, tezroq ha. Sog'amiz. Sog'amiz. Sog'lishlarini ko'ramiz. Shu nomlarga telefon qilasizlar. 33lik 894 84 84 ga telefon qilsang, Telegram WhatsApp yo'nalishidan javob beradi. Xolasa endi mana sog'ishni boshladik, idirib, sog'lishlarini, xolasa napollarini to'rlasin, chuchuklarini ko'ra olasizlar. Keyin sutini qanchaligini ham ko'rib olamiz. Hammasini, sutlarini hammasini sotib beramiz. Xolasa arzon qilib beradi. Shu tepadagi nomlarga telefon qilib olasizlar. Ko'chatdan bo'ydoridan boshladik. Na napollarni ko'rib qo'yamiz. Oson ekan qatti. Napollar zo'r ekan. Uzun-uzun. Ham yosh. Bo'zakni turishini qarang. Mashdi. Ashna. Bo'zak. Ancha-muncha yoshdagi mollarda havas to'rlasini ko'rsatdik. Napoli. To'g'risi bunaqa yoshdagi mollarga buna qilib turish havas bo'lsa kerak. To'g'risi o'ta ham yuvoshligi zo'rki. Bu molni to'g'risi katta mol deb olasiz. Katta mol deb olasiz. Yana ham yaxshi ina katta mol bo'ladi. To'g'risi hozir shu bo'zak bo'lib turib 1.35 yoki oshiq chiqishi mumkin. Taxminan 1.35, lekin yuvoshligi ham o'ta ham zo'r. Beg'amligi gap yo'q. Hosili. Birinchi bolasiga. Birinchi bolasi o'ta ham tarbiyali mol ekan. Esli mol ekan, ko'stemas. O'nash bolasini ham yo'qotmaydi ekan. Xudo xolasi enasiga o'xshagan. Ko'proq emizmasalaring kerak. Nima desa bo'ladi? Iloji bo'lsa erinmasalaring, sochka deb bersalaring, enasidan ham yuvosh chiqadi. Onajilar shunaqa tarbiya qilgan yaxshi. Vaqtiga olib boramiz-ku. Doimiy gap. Olib borganimizda ham aka xohlaganda qilib sog'ib olasiz. Xudo xolasa. Biz o'tirib turamiz. Bermasin. O'tirib sog'ib ko'rsin. Tekshirib olsin. Aylanib shashilmasdan ko'rsin. Bozorbas u hali qopga tushdi. Oma ha. Bozorda shunday narsa bo'ladiki, endi ko'pchilik biladi-yu, bilmaganlarga aytilyapti. Shoshiltirib og'izib qo'yishadi-da, keyin ular yo'q. Hali kimdir gijgijlaydi, shu betta hozir ochiq o'yin bo'lyapti. Sizlarni olasizda biz yo'qmiz, biz oldimizda sizlar yo'qsizlar. Lekin mol borgandan keyin bemalol ko'rib olasizlar. Xudo xolasa mol zo'r ekan. Shu nomlarga telefon qilib olasizlar. 33lik 894 84 84. Xudo xolasa mana birinchi sigirni ko'chatdi bo'ldik, paqirdilim qilish yozgina qoldi. Ishlaymiz. Banka bor, o'lcha bering. Ishlaymizmi? Xudo xolasa. Bo'laveradi. O'lcha beraman, sizdanmi? Sut qo'yligi zo'r ekan. Hozir mana bo'yini ham o'lcha beraman, YouTube'da bilasiz. Sutini ham o'lcha. Ishlaymiz. Keling. Mana ushlab butilkaga ushlab ko'ramiz. 3 litrlik bonka, mana shu mana quyuqligini ham ko'ryapsizlar. Quyuqligi ham aniq ko'rinsa kerak. Hamma tomoni ko'rinyapti janovarda. 3 litrlik bonkada qancha chiqqanini bilamiz. Mana bu xolasa birinchi bonka 1.3 litr bo'ldi. O'lchagi yaxshi ekan. Ha, sab sariq suti. O'g'izga o'xshaydi. Ha. O'g'izinga naqata quyuqligi zo'r ekan. O'g'izga o'xshaydi. Soxtaga birinchi tug'ish molga zo'rda bu sut. Zo'r aka. Mana. Mana 6 to'ldi aka. Mana 6tasi. Bu bonus mana. Bonusi bor. Bunalib qolgan. Lekin mana aka. 1 litrdan atrofda bo'lsa kerak menga.
Biz hozir 6 ta o'sha 6 ta do'ramiz. Shunaqa. Kal beraveradi. To'g'ri. 6 litr sog'oldi ko'rdinglar, soqqanimizni ham ko'rdinglar. Molni yuvoshligi ham zo'r ekan, suti ham zo'r ekan. Navbat endi ikkinchi sigirga. Ikkinchi sigirni ham yidirishdi. Kecha mashina arzon aytdim. Arzon do'xlasa? Nimaga? Arzon olganman. Nima qilaman 5 qo'limni? To'g'ri. Do'xlasa arzon qilib beriladi. Tanlovrasizlar. Ikkinchi sigirga navbat. Zachkasini chaynab turibdi. 33 lik 894 84 84 telefon qilasizlar. Iyida pokiza ekan amon. Ammo o'rani ko'rishib turibdi qarang. İşte sog'lom mol yeganini ko'rsatdi. Yo'q, haqiqatda. 6 kuray bo'lgan. Bir mahalli sutlarni o'lchab beryapman. Endi mana uni aka ertaroq sog'ilgan mana u. Kecha ertaroq sog'ilgan. Ketayotganimiz sababiga ertaroq sog'ib bo'lganmiz. Sog'ib bo'lgani? Bu hozir bir mahallisi bas-da bu. Bir mahalliga 2 soat 3 soat o'tgan. O'tib qolgan. Mana 6 berdim hozir, 7 ta berdimmi? Shunaqa. Mashin oldi, men 10 taga 10 taga beraman. 8 ta 9 ta bersa ham aka zo'rmi? 8 ta atrofda bersin, 8 ta atrofda bersin. Buni qarang, buni. Mashinada puliga to'g'ri kelaveradi. Kelaveradi. To'g'ri kelaveradi. Xohlasa endi navbat ikkinchisi girdi. Yidirib bo'ldik, savob beramiz. Boshlar degan. Zo'rakan ana pora. Vabshe zo'r. Qarang. Ikkita orqa. Ravonligini qarang. Ravona ali to'g'ri bo'lib uzun uzun tushar ekan. To'rlasdan chiqishlari zo'r. Napori pastdan deganlarga yoqadigan ko'rinishi napori bor ekan. Keyin yuvoshligi ham e'tibor bersizlarmi oldi. Zvachkasini chaynab. Ko'zi ham bemalol. Ko'zini yumib olgisi kelib turibdi jonivar. Ko'z ko'rmasi mashalloh. Yaxshi mol ekan. Telefon qilasizlar, xudolasa to'rlasdan chiqishlari, napollari joyida. Mol sifati ham zo'r. Endi bunda ham ozgina uzib turamiz. Savob bo'ladi deb yana ko'rsatamiz. Aloqachi qilasizlar, xudolasa arzon qilib beriladi. Xohlasa mana ikkinchi sigirni ham bo'ldik, sog' bo'ldik, buni ham sog'lishlarini ko'rdik. Napori ham, molning yuvoshligi ham zo'r ekan. Jonivordi. Bu ham mashin ozgina ozroq berdi undanmi? Bu narigilan bergan bo'lsa, faqirda bu chichcha ekan. Deyarli bir xil desak bo'laveradi. Bolasiga qolaverdi, zohdagi mo'qaldi. Sut bor mana. Bolasiga qogiz bor. Xohlasa mana arzon qilib beriladi, telefon qilaverasizlar. Qo'yvoring otni bizga. Buni ishlaymizmi? Bu ham shuda endi. Ha, o'lcha beraveramiz aka. Bizdan nima ketdi? Oltin bizdan. Qaymoqni qarang. Qo'yib olgan nima edi? Mana aka, nimaga o'lcha ber? Oldin o'lcha berardim. Hali odamlar bitta nima bo'lsin deb hali. Ko'rib olsin hali, qanaqa bo'lmasin. Demonga tashinga to'kasiz. Ha, to'kaveram. O'lchadi, o'lchadi. Ustida o'lchadi, yo'q. Ushlangan, to'g'ri. Shunday edi. Mana aka, 6 litr. Bahorlar. Ravon 6 litr. Ravon 6 litr aka. Ha. Mana ikkita butilka bonkada 3 litrlikdan 6 ta berdi. Mana hash katta paqirda ikkalasi to'ldirdi. Qarang, mana shuni o'lchab olaylik bahonada. Necha litr ekan? Qo'ysiz, ravon bo'ladi aka unda. Hozir, ha. Undan oldin ko'p. Undan yana 1 litr oshcha qo'ydik-ku. Oshcha, demak 13 ta ekanda. 12 ta ekanda to'lsa, 12 ta 13 ta. 13 taga yaqinroq shakli. Ha. Unaktasi aniq ekan. Mana hozir 4 ta 3 litrda qo'ydik, 12 ta bo'ldi. Bitta hali bonus qo'yib yubordik mana. Unaktasi aniq ekan lekin. 13 ta, ha, 12 ta aniq. Unaktasi aniq. 13 ta bo'lib qolishi ham mumkin ekan, chunki ozginasi oshcha bo'ladi, noniga paqirdi. Ha, butilkada bor edi. Xohlasa mana buni ham bo'ldik, navbat endi 3 ga. 3-chi olib paradan savob beramiz, sidirishda boshlandi. 33 lik 894 84 84 telefon qilasizlar, arzon qilib beriladi. Savoshni boshladik mana. Xohlasa 3-chi sigirga navbat keldi. Napollarni ko'rsatib beray, yaxshilami? Napollari yaxshi ekan, to'g'risi. Napolga yaxshisidan olaman deganlarga xohlasa yoqadigan napoli bor mana. Ko'rishlar, to'rlasdan chiqishlar bir xilda, tekis, uzoqdan ko'rishni qilib bersangiz, uzoqdan ko'rishi ham zo'r. Yoqqanlarga xohlasa yoqadigan, sifatligidan olaman deganlarga mana ko'rishlar, napoli ham zo'r. 10 litr suti bor, baqa. 10 litr suti bor, ha? 10 litr suti bor. Bolasi qo'yib olsin. Bolasidan agar bolasiga bittasini qo'yib berib tursa, 8 ta 9 taga beraveradi. Beraveradi. Mana napollari, ko'rinishlari zo'r, telefon qilasizlar, xohlasa arzon qilib beriladi, kelishlari. 3-chi sigirimiz, olib paro deganlarga Ola sigirdi, sog'lishlari napoldan kelyapti. Ozgina uzib turamiz bunda ham endi. Jonivordi, napollari zo'r ekan. Xohlasa mana ola sigirimizni ham bo'ldik. Bu ham tezda
osongina. Hali qiynalmasdan sog'lanadi ekan. Kechki payt baylaganman bolasi. Bir mahalda. Bir mahalda. Mana sog'lishlarni ko'rdinglar. Buni ham ishlab beramiz-a? Qasinga tugan, unga tugamizmi? Bu endi oltita edi, qaymoq, qaymoq. Qo'yligini qarang. Vabshe dahshat. To'g'ri ekan qo'yligi. Qarang. Ola bo'lsa ham to'g'risi mo shiyetlar bilan bellashaverar ekan qo'yligi bo'yicha. Ha? Zo'r. Ha. Bellashadi ekan men bilishimcha. Ust qo'yiq, soqchi. Naqa kamga o'xshamayapti suyuqligi. Sezilmadi. Bo'lsam suyuq bo'lganda indamay turardim. Suyuq ekan demasdim, lekin indamay turardim. Lekin qo'yildi, qo'yildi emasa bo'lardi gapni ochib. Qo'yib qarang. Yosa qo'yib ustiga. Bu oxirini qarang. Hozir mana shu bir mahalga ustuz oqdagi aniq bo'ladi mana. Unda qolsa. Mana. 5 ta deymiz. 5 tana atrofida berdi. 5 ta deymiz. Kechki payt 4 litr, 3 litr bersa 9 litr bo'ladi zotdan. Na xolasa 7 ta 8 tan beraveradi. Indamaydi. Na xolasa beraveradi. Yaxshi raqs. Endi raqsga ham bog'liq. Kechki payt olib kelib, mana qo'zmaydan, mana bu yub qarqamdi. Baylaganman mana. Na xolasa baylangan bo'lasiz. Aloqa qilib qo'yasizlar mana bu xolasa solishlari, napollari uchalasiniki ham ko'rdik, yaxshi ekan. Navbat endi 4-chi sigirga ko'chadi deganlarga, na xolasa yoshidan axtarganlarga yoqadigan eng qizig'i olani ham bunaqa cho'kar rangidagi cho'kar paradalarda ham suti oddiy olalardan ko'ra ozgina ajralib turadi ko'pligini hisobiga. Shuning uchun cho'karni bunaqasi kuchliroq hisoblanadi obro'si ham. Mana ko'chat sog'ishni boshladik. Buni ham napoldan ko'rib qo'ydik. Xolasa yaxshigina tushyapti-yu. Ketala turamiz. Nari tomoni oldi, bu tomoni mana orqasi. Ikki solyapti. Nari ol, bu yoq orqa mana endi. Ikkalasi oldi. Ana endi nari tomoni orqasi. Bo'zeda bu. Aha. To'rlasdan chiqishlarini mana napollarini ko'rdik. Xohlasa ko'rinishlari joyida. Uzoqdan ko'rinishini ham ko'rdingizlar, uzoqdan ko'rinishi ham joyida. Mashinasi sutini o'lchash hozir. Ha, hammaga yomon qiziq bo'ladi. Qancha avlodni ko'p berib bo'lsa. Xohlasa borini ko'rsatamiz. Hozir bilamiz qancha sog'lishini. Lekin yuvoshligi ko'p tursizlar. Bemalol turibdi bu. Xohlasa yuvoshligi ham zo'r ekan. Arzon qilib beriladi. Ozgina kutib turamiz endi. Mana 3-chi sigirni ham sog' bo'ldik. 4-chini, 4-da adashib ketibman. 4-chi sigir sog' bo'ldik. Ko'chatdi zo'rligi. Buni ham yaxshigina napollar ham. Lekin oson sog'lar ekan, xolasa. Haligi hattoligi bemalol haligi osonroq sog'lar ekan, yumshoq ekan tutalari. Oson sog'aman deganlarga yoki o'rganmoqchi bo'lganlarga rasa bo'p, jon. Turishini qarang. Yosh, to'g'ri, yosh bo'lib turib. Yosh bo'lib turib yuvosh ekan jonovar. Tarbiyasi, esliligi joyida ekan, ko'stemasin. Telefon qilasizlar, to'ralar sigirlar sog'lishlarini ko'rdinglar, napollarini ko'rdik, xohlasa napollari ham joyida, sutlari ham yaxshi ekan. Arzon qilib beriladi. Olib paroda shuvozdagi 2 ta olib paroda, shved deganlarga 2 ta undan qishvetlardi. Yana ochdim. Mana buni ham ushlab qo'yamiz, endi nechta berdikini? Bu qarang. Yetadda shu sut ro'zg'orga. Xohlasa, ha. Kichkina ro'zg'or. Shunaqa ozroq, sakkizinroq ber bo'lsin sigir. 3.5 litr berish. Shunaqa 3 tadan atrofida ber. 3 tada olaylik. Kechpa 2 litr bersa 5 litr bo'ladi. 5 ta bo'ladi, xohlasa. Bo'ldi. Nima kerak yana? 14 kami bor yana. 14 kami bor, ha. Kamini kelish. Qo'yligi yaxshi, ha. Hamma sigirda sutini sog'ishlarini ko'rdik, sutlarni to'kilishlarini ko'rdik. Mana u hozirgi 2 ta paqa, 2 ta sigirdiki bo'lsa, buni ham 2 ta sigirdiki. Nariga ol. Ma'lum bilan, bu ma'lum paqir bilan bir paqir. Aka, mana u 13 ta bo'ldimi? Mening 23 ta sut bo'ldi. Xohlasa, ha. Ashatro. O'zi hozir qo'shilganda ham chiqadi, ha. Shunday bo'lib oling 24. O'zi litrlab hisoblaganda yotib, nechtalik aniq bo'lib turishdi hozir buni. Xudo xolasa sutlarini ko'rdik, aloqaga chiqib qo'yasizlar. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysinlar. Aka-uka qandash urular yordam bo'ladi. Endi aka-uka qandash urular axtarayotgan bo'lsa, shunaqalar yaxshisini olaman deganlarga dollar tavsiya qilib qo'ysalar ham bo'laveradi. Yoqadigan, xudo xolasa arzon narxlarda uylaringizga 5-ga 700 beriladi. Telefonlashib arzon qilib olaverasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. Uylaringizga tanlagan sigirlaringiz 5-ga yetib borsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. 33lik 894-84-84 telefon qilsanglar, Telegram, WhatsAppdan yozsanglar, xudo xolasa javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga rahmat deb qolamiz. Shomirlar, sizga ham rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Aka, biz mana o'zimizni oxirda mana boqib, sog'ib berdik mana shularni, aka. Boshqa oxirga biz sutiga javob bermaymiz, oxirga. Ha.
Sürü kollarıdır. Bana ben hareket kılıp, maşette bitti olsun karıymen şularıyla. Karar bana kepeğini, yemini verip, bana şu sütleri sağa veriyip ben zaftaydı. Ahir özgür yandan ki, mendeke karışır, karışır. Doğalıyor, şuna kadar verir orada. Şimdi, hiç pasırağı kararsa, yakin bakıştı bilmediyorlar da. Oza işte, tabii halat, tabii halat. Mabada bilmeseler, şimdi şu ozay, şu anlığı, nima yoki yemese o süt vermiyor. Süt işler şey, zaftaki süt için işler şey. Doğru. Ali, nima dedi, can çekmesini dedim, can ona kaydı, toka çıkmasın. Alıştığı işler şey. Evet. İşler şey, malı da karar şey, yem veriş şey, atala patala alakı veriş şey, zaftaki. Doğru. Şunu da belirli yapıyorsun sütler. Cevap veriyorum. Ne halasın? Rahmet. Ne halasın bana, mallar sağlam, yem içine cevap veriyorum zaftaki. Ne halasın, en kızı sıfatlik, arzon nahlarda. Yoş, Ali turiga tushmaydi. Degan zoqdagi mana yana bir tane sanat o'tib ketdi. Mollarda aka qachon misol mendan olgandan keyin sutaman desa telefon qilaversin o'zi. Qilaversin aka biz olaveramiz. Xolos, kengroq bo'lsa ham. Xijolat aka. Mollar aka bu bugun ali olib turib bo'ldi shu bilan bozor yopsa sotilmaydigan qop ketadigan mol bas. Bunaqa mollar bas. Yosh narsa. Xolos. Rahmat. Shomurod, beshikasi egalariga olganlarga, kengroqlarga tiz bering. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Shekkadagi ko'rganlarga katta rahmat deb bo'lamiz. Har doim osalaring, qaytdan osalaring ham, uyda olasizlarmi, bozorda olasizlarmi, dehqonda olasizlarmi, xullas, olgan mollaring xohlasa Alloh baraka bersin olganlaringa. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani shorvasi Alloh baraka bersin. Uylaringa, boyliklaringa sababchi bo'lsin.